Assalomu alaykum, hurmatli entrepreneur loyihasini obunachilari, kuzatuvchilari. Bugun biz ajoyib inson, juda ham yorqin tadbirkorlarimizdan biri Shohida P. Ibragimovani Shift o'quv markazlariga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum Shohida P. Loyihamizga qatnashishga rozilik berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Taklif uchun rahmat. Kuzatuvchilarimizga o'zingizni tanishtirib o'tib ketsangiz. Hammaga assalomu alaykum. Mening ismim Shohida Ibragimova, men tadbirkor, 4 farzand onasi hamda investorman. Shu kunga qadar 4 loyiha egasiman. Bu Moliya o'z blogi asoschisiman. Shift o'quv markazi kattalar, ya'ni kattalar o'quv markazi asoschisi. Growth Academy asoschilaridan biri, bu bolalar o'quv markazi hamda Viring, ya'ni ko'sak qurtiga qarshi biologik preparat ishlab chiqaramiz. O'zbekistonda yagona biologik preparat ishlab chiqaradigan korxona rahbari hisoblanaman va undan tashqari O'zbekistondagi Gas Project Development in Central Asia AGIC vakolatxonasida bosh mutaxassis sifatida ish faoliyat oboraman. Va hozirgi kunda Moliya universitetida O'zbekiston aholisi o'rtasida moliyaviy savodxonlik darajasini oshirish asnosida moliyaviy erkin bo'lishlarga ko'maklashish mavzusida ilmiy ish yozmoqdaman va bu ilmiy ishimni natijalarini Moliya o'z blogida men ko'rsatish niyatim bor va hamda O'zbekistonda birinchi bor litsenziyaga ega bo'lgan trading kurslarini shu asnosida ham tashkil etganmiz.